Innovatsion rivojlanish vazirligining yangi binosiga kelar ekansiz, bu yerda birorta devor yo bo'lmasa panjaraga ko'zingiz tushmaydi. Bu esa mamlakatimizning innovatsion g'oyalar va texnologiyalarga nechog'lik ochiq ekanligidan dalolat beradi. Binoga kirishingiz bilan sizni virtual gid qarshi oladi. Bu qanday ishlaydi? Maxsus ilovani telefoningizga yuklab olasiz va uni QR kodi tomon yo'naltirasiz. Assalomu alaykum. Men virtual gidman. Xursandingiz bilan sizga innovatsion rivojlanish vazirligining yangi zamonaviy binosi haqida aytib beray. Mana shu tartibda virtual gid binoning har bir burchagi va bo'lim haqida ma'lumot beradi va siz uni har bir eshik ostonasida ko'rishingiz mumkin. Bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bu yerga ham tashrif buyurdi va unda amalga oshirilgan ishlar bilan tanishdi. Agar innovatsiyaning universal formulasi mavjud bo'lganda, uning asosini yoshlar tashkil etgan bo'lar edi. Aynan yoshlargina innovatsion o'sishning dvigateli, ular ixtirochi va kashfiyotchilardir. Shu bois innovatsion rivojlanish vazirligining yangi binosini qayerda qurish lozim degan savolga davlatimiz rahbari vazirlik tashkil etilgan 2017-yilning o'zidayoq aniq javob bergan edi. Ya'ni uni shaharning qoq markazida emas, balki O'zbekistonning ilm-fan va yoshlar markazi, yoshlik talabalar shaharchasida barpo etish kerak. Oradan 2,5 yildan ziyodroq vaqt o'tdi va bu bino ixtirochilarni qarshi olishga tayyor. Prezidentimiz 2017-yil 2-dekabr va 2019-yil 24-may kunlari ushbu loyiha va qurilish yaratildi. Ya'ni dastlabki 3 qavat olimlar va yosh tadqiqotchilar ixtiyorida. Bu qavatlardan ko'rgazmalar zali, amfiteatr, yosh ixtirochilar xonasi, interaktiv studiya, elektron kutubxona, co-working markazi, robototexnika va mexatronika, 5G yangi avlod tarmoqlari bo'yicha zamonaviy laboratoriyalar va startap xonalari o'rin olgan. 4-chi va 5-chi qavatlarda esa vazirlik markaziy apparati xodimlari uchun xonalar va anjumanlar zallari mavjud. Hech kimga sir emas, taraqqiyot drayveri bo'lgan innovatsiya sohasiga uzoq yillar mobaynida jiddiy e'tibor qaratilmadi. Hukumat tomonidan mazkur yo'nalishdagi dastlabki qadamlar 2017-yilda tashlandi. Vazirlik tashkil etildi va innovatsiyalarni qo'llab-quvvatlash hamda rivojlantirish strategiyasi belgilandi. Prezidentimiz dastlab interfaol ko'rgazma zali, showroom bilan tanishdi. Bu zal turli sohalardagi 37 ta loyihani qamrab oluvchi 8 ta blokdan iborat. Bu yerdan robototexnika, texnologiyalar transferidagi va yoshlar akademiyasi a'zolari loyihalari, real sektor tizimi, qishloq xo'jaligi, sog'liqni saqlash, davlat boshqaruvidagi innovatsiyalar va aqlli bank o'rin olgan. Robototexnika burchagida yetakchi xorijiy kompaniyalarning robotlari joylashtirilgan. Bu yerda har kim o'z qiziqishidan kelib chiqib, robototexnika konstruktorlari yordamida qisqa vaqt ichida robotlarni yasash, ularning dasturiy ta'minoti bilan tanishish va boshqarib ko'rish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ko'rgazmalar zalining texnologiyalar transferi va know-how burchagida yuqori texnologiyalar, aqlli qurilmalar, hatto kundalik hayotda og'irimizni yengil qiladigan jihozlar bilan tanishish mumkin. Masalan, Isroilning Maya International kompaniyasi bilan hamkorlikda amalga oshirilgan mana bu loyihada sun'iy yo'ldosh orqali quvurlar teshilishi, suv va gaz sirqib chiqish nuqtalarini aniqlash mumkin. Bizani sun'iy yo'ldoshdan aniqlagandan keyin hozirgi kunda o'zingiz bilasizki, agar mana yo'llarda, ko'chalarda suv sirqishi yoki quvurlar teshilishi bo'lsa, mashina keladi, asfaltni ochadi, tirbandlik paydo bo'ladi, lekin hozirgi bu texnologiya, misol uchun faraz qilingki, 400 metr shu, 400 metrda bir 10 tadan teshuv bor. 10 ta teshuv nima shu, 10 marta kelib suv sirqish mashina ochib, ya'ni asfaltlarni ochib, hammasi yerni ko'rlash kerak. Lekin bu texnologiya shuni imkoniyatini beradiki, bir teshikdan kirgizib, maxsus polimerni, maxsus polimer mana shu videoda ko'rinmoqda, o'zingiz ko'rayotganingizdek, hamma suv sirqish nuqtalarini yopib, yengidek turib 50 yilga kafolat qilib beradi. Prezidentimiz Ilg'or texnologiyalar markazi mutaxassislari bilan video konferensiya orqali muloqot qildi. Ular bilan suhbatda davlatimiz rahbari davr muammosi, COVID-19 pandemiyasiga qarshi kurash bo'yicha ko'rilayotgan innovatsion choralarda yetuk olimlar va mutaxassislarni jalb qilgan holda ish olib borish kerakligini qayd etdi. Shuningdek, prezidentimizga xorijiy o'lkalar muzeylari bilan hamkorlikda tayyorlanayotgan virtual muzey loyihasi haqida ham ma'lum qilindi. Loyihaga ko'ra, mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlari muzeylari bir tarmoqqa ulanadi va unga maxsus mobil ilova orqali kirib, mamlakatlarning muzeylaridagi eksponatlar bilan tanishish mumkin bo'ladi. Davlat
mamlakatimiz rahbari innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi yoshlar akademiyasi a'zolari tomonidan tayyorlangan startap loyihalarni ko'zdan kechirish jarayonida ularni sifatli qilib amaliyotga joriy etish zarurligini qayd etdi. Bu mamlakatimiz turizm sohasida katta ahamiyat kasb etadi. Yoshlar akademiyasi burchagiga o'tamiz. Mana bu qurilmaning nomi Clean Box, ya'ni o'zbekcha aytganda tozalash qutisi hisoblanadi. Turli narsa buyumlar, kiyim-kechaklarni ochib, uning ichiga solsangiz, turli mikroblar va infeksiyalardan tozalab beradi. Navbatdagi qurilmamiz esa mana shu Clean Box, ya'ni tozalash qutisining kichkina shakli. Bunda esa telefonlar va shunga o'xshash planshetlar, turli gadjet qurilmalarini tozalash imkoniyatini beradi. Yana bir loyihaga o'tishdan avval sizga savol bilan murojaat qilmoqchiman. Ya'ni hayotingizda biror marta bo'lsin parashutdan sakrab ko'rganmisiz? Agar yo'q deya javob berayotgan bo'lsangiz, sizga bu ayni muddao. Ya'ni Sky Project apparati qurilmasi sizga mana shunday imkoniyatni taqdim etadi. Muxtasar aytganda, bularning barchasi Innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi yoshlar akademiyasi a'zolarining dastlabki va kattagina qadamlari hisoblanadi. Hozir mening suhbatdoshim Innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi yoshlar akademiyasi rahbari Olimjon To'ychiyev turibdilar. Olimjon aka, jarayon qanday ketmoqda, ish jarayon? Innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi yoshlar akademiyasi prezidentimizning tashabbuslari bilan 2019 yil 30-avgustda maxsus qaror bilan tashkil etilgan. Asosiy maqsadi bu avvalambor iqtidorli yoshlarni qidirib topish va ularning tashabbuslarini hayotga tatbiq etish. Aynan mana shu yo'lda, mana shu qisqa davr ichida akademiyamizga mingdan ortiq yoshlar jamoalari o'zlarining loyihalari, g'oyalari bilan, takliflari bilan kelib a'zo bo'lib qo'shilishdi. Biz yoshlar akademiyasini 4 ta platforma asosida tashkil etgandik. Bu ham bo'lsa, birinchi navbatda g'oyalar generatori, g'oyalarni kelib, ularni asta-sekinlik bilan rivojlantirib, startaplarga aylantirish. Keyinchalik bu startaplarni hayotda tatbiq etilish nuqtai nazardan, uni rivojlantirish, uni bozorga qabul qilish nuqtai nazardan biznes vakillarga aylantirish. Chunki har qanday innovatsion mahsulot o'zini bozori bo'ladi. Ya'ni u bozorni yaratish kerak bo'ladi, talabni yaratish kerak bo'ladi. Bu oddiy tadbirkorlikda mana shu jihatlari bilan qiyinchiliklari bor mavjud. Va shu bilan birgalikda barchasini bularni ilm-fan bilan bog'lash. Chunki bizning asosiy maqsadimiz yangi avlod olimlarini yaratish. 5 yil, 10 yildan keyin emas, bugun ertaga mana shu ilmiy tadqiqotlar natijasini ko'rish. Mana siz avvaldan shu faoliyat bilan shug'ullanib kelgan bir yosh sifatida nima deya olasiz? Kechagi imkoniyatlardan bugungi imkoniyatlar nimasi bilan farq qiladi? Ochig'ini aytadigan bo'lsak, agar mana shu imkoniyatlar bizda 5-10 yil oldin bo'lganda, ma'lumki, hozirgi kunda biz allaqachon umuman dunyodagi tengi yo'q bo'lgan, dunyoda analogi bo'lmagan robotlar bilan birma-bir yurgan bo'lardik. Albatta, bu hech qachon kech emas. Biz bu narsani davom ettiryapmiz, lekin bir narsaga alohida ta'kidlab o'tmoqchimanki, oxirgi yillarda mamlakatimizda yoshlarga berilayotgan e'tibor, ularni ilmiy salohiyatini kuchaytirishga bo'lgan e'tibor bu juda ham katta. Mana hozir ko'rib turibmiz, innovatsion loyihalar ko'rgazmasida juda ham loyihalar ko'p. Mana o'zingiz hozir bir ikkita haqida ma'lumot bersangiz. Hozirgi kunda boshqa chet el analoglari mavjud bo'lmagan loyihalarimizdan biri bu g'oya, albatta, bu havoni tozalovchi uskuna hisoblanadi, Lotus City deb nomlangan. Ushbu minoraga agar e'tibor berib qaraydigan bo'lsangiz, bir ko'rinishda bir noodatiy minora hisoblangani bilan hech qanday elektr energiya talab etmaydi. Fizik qonunlar asosida, ya'ni issiq havoni pastdan tepaga harakatlanishi asosida bu maxsus filtrlar, xuddi hozir ko'rib turgan Clean Box'ga o'xshab maxsus filtrlar orqali havoni tozalab, badbo'y hidlardan ham tozalash imkoniyati bor. Bu o'ylamanki, hozirgi kunda globalizatsiya kuchaygan davrda shaharlarda juda ham aktual hisoblanadi. Prezidentimiz ko'rgazmalar zalida qishloq xo'jaligi sohasidagi innovatsion loyihalar bilan ham tanishdi. Ularning orasida issiqxonada qish faslida ham isitish tizimisiz qovun yetishtirish texnologiyasi bor. Ushbu transfer loyiha Koreya tajribasiga asoslangan. Davlatimiz rahbari uni Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida qo'llab ko'rish bo'yicha mutasaddilarga ko'rsatma berdi. Prezidentimizga binodagi zamonaviy interaktiv studiya va kutubxona haqida ham ma'lumot berildi. Xususan interaktiv studiyada onlayn darslar, vebinarlar o'tkazish, video darsliklar yozish mumkin. Vazirlik har bir vuzni ilmiy salohiyatiga baho berib, har bir vuzni birga birlashtirish kerak. Ikkinchidan, qaysi vuzda ilm bo'yicha qandaqa bazadanlik bor? Har bir kafedrada, misol uchun, dars berish usullari bor, kafedrani laboratoriyalari bor, laboratoriyalarni amalda joriy qilish bo'yicha umuman shu ilm o'zining sohasi bo'yicha tarmoqqa joriy qilinayaptimi yo'qmi degan savol bizni osib turdi. Misol uchun, irrigatsion institutga nechta ilmni sotdi, qancha pul qildi,
qancha nanotexnologiyalar joriy qildi. Shuning uchun har haftada bir marta berdi. Hamma institutda video konferensiyada, misol uchun Samarqand universiteti nima qilyapti? Ilm bo'yicha, tilni o'rganish bo'yicha Samarqand til universiteti yoki Toshkent til universiteti xalqimizga nima innovatsiya beryapti? Boshqa institutlar yo'l bo'yicha nima joriy qilyapti? Temir yo'l bo'yicha nima ilm joriy qilyapti? Bu savolga javob yo'q. Shuning uchun qaror shunday bo'ladiki, har yili ilmni bajarmagan rektorni maoshidan 30% olib qolamiz. Har yili ilm bajarmagan prorektorni 50% yillik maoshidan olib qolamiz. Bir oyda, bir hafta har bir prorektorni berdi o'qitish kerak. Ilm qayerdan chiqadi? Kadrdan chiqadi. Kadr qayerda? Oliygohda. Innovatsiya, nanotexnologiya, informatsion texnologiya joriy qilib, ilmni amalga, tarmoqqa joriy qilish bo'yicha integratsiya qilish kerak. Bu vazirlikni shuning uchun tuzganman. Davlatimiz rahbari tanishish jarayonida vazirlik berilgan vakolat va yaratilgan sharoitlardan samarali foydalanish, ishlanmalarni soha va tarmoqlarga tatbiq etishni yo'lga qo'yishi kerakligini alohida ta'kidladi. Mamlakatimiz yuqori texnologik sohalar bo'yicha dunyodan ortda qoldi. Barcha sohalarni modernizatsiya qilish, jahon bilan hamqadam bo'lish uchun innovatsion rivojlanish vazirligini tashkil etib, shunday sharoitlar yaratdik. Bu jamoa yil yakuni bo'yicha bu borada aniq amaliy natijalarni ko'rsatishi kerak dedi. Prezidentimiz. Albatta bugun hammamiz uchun juda tarixiy kun bo'ldi. Sababi shu vazirligimiz yangi tashkil qilinganda 2017-yil dekabr oyida muhtaram prezidentimiz tomonidan tashabbus va topshiriqlar berilgan edi. Mana shu vazirlikning yangi binosi va bu vazirlikning yangi binosi talabalar shaharchasi joylashtirilishi, 25 mingdan ortiq yoshlarimiz va o'qituvchi professorlarimizni mana shu maydonchadan foydalanib kelib o'zlarini g'oyalarini berib, buni takomillashtirib, kerak bo'lsa o'sha moliyalar bunga jalb qilinib, biznes loyihalarga aylantirish imkoniyati paydo bo'ldi. Innovatsiyalar jarayoni ancha murakkab jarayon. Biz mana muhtaram prezidentimizga qator o'zimizda yaratilgan, yaratilayotgan yoki shu dunyoda mavjud bo'lgan innovatsiyalarni bir namunalarini ko'rsatishga harakat qildik va bu joyda eng katta bergan topshiriqlari bo'ldiki, bularni tezroq samaradorligini oshirish va o'sha bozorga olib chiqishni tezlashtirish topshiriqlarini berdilar. Har bir oliygohni ilmiy ishlar bo'yicha prorektorlarini mana shu joyiga to'plab, mana shu joydan samarali foydalanishni tashkil qilish, ularni o'quv treninglarini tashkil qilish, har oyda bir marta ular bilan uchrashib muloqotlar o'tkazib, yangi innovatsion g'oyalarni targ'iboti bilan shug'ullanish vazifasini berdilar. Ishlab chiqarish bilan ilmiy integratsiyasini haligacha ta'minlab bera olmayapmiz. Mana shu integratsiyani ta'minlab berish uchungina mana shunday bir maydoncha shakllanganligini e'tirof etib, bundan keyin shu ishlarni jadallashtirish va yilni oxiri bilan natijadorlikni ko'rsatib beradigan mexanizmlarni joriy qilish topshiriqlarini berdilar.